Davom etamiz. Bugun barcha tarmoqlarda raqamli iqtisodiyotni joriy etish samarali faoliyat va yangi rivojlanish bosqichiga asos bo'lmoqda. Xususan, yer resurslarini samarali boshqarish va shu tariqa mamlakat iqtisodiy, ijtimoiy rivojlanishiga sezilarli ta'sir etishga ham erishilmoqda. To'g'ri, lekin so'nggi vaqtlarda turli davlat idoralari tomonidan yer resurslariga oid ma'lumotlar bazasining yaratilishi natijasida foydalanuvchilar qaysi manbaning ma'lumoti to'g'ri yoki noto'g'riligi haqida bila olishmayapti. Shu kabi muammolarni bartaraf etish maqsadida barcha geoaxborot ma'lumotlarini o'zida jam qilgan hamda fuqarolar uchun to'liq ochiq foydalanish imkonini beruvchi yangi yer axborot tizimi geoportali ishga tushirildi. Yangi tizim haqida batafsil hozirgi lavhamizdan bilib olishingiz mumkin. Bugun xoh fermer, dehqon, xoh jismoniy yoki yuridik shaxs bo'lmasin, yerga bo'lgan ehtiyoj bor albatta. Ayniqsa bugungidek rivojlanayotgan, ya'ni qurilish, bunyodkorlik ishlari jadal borayotgan bir pallada barchada eng muhim va ishonchli ma'lumotga bo'lgan talab bor. Shu maqsadda ham yangi ishga tushirilgan yer axborot geoportalida shu kabi barcha ma'lumotlarni olish imkoniyati bor. Ushbu geoaxborot tizimi eng so'nggi texnologiyalar imkoniyati va fazoviy ma'lumotlar asosida ishlagani bois turli maqsadlarda aniq ma'lumotlardan kengroq foydalanish imkoniyatini beradi. Aynan mana shu yangi ishga tushirilgan geoportal kosmik suratlar asosida aynan yer turlarida bo'ladigan o'zgarishlarni, aynan o'zgarish bo'lgan hududlarni alohida koordinatalar bilan bizga alohida shakllantirib beriladi va biz o'sha o'zgarish bo'lgan hududlarni mobil GPS'lar orqali joylarni o'zida aynan o'zgarish bo'lgan joyni o'ziga borib, yer tuzuvchilar tomonidan qayta yana o'zgartirishlar kiritiladi. Bu esa inson omilini kamaytiradi. Undan tashqari bugungi kunda yer ajratishda yuzaga kelayotgan korrupsion holatlarni to'liq bartaraf etadi. Qo'mitamiz o'sha barcha ma'lumotlarning yagonaligini, shaffofligini ta'minlash maqsadida o'sha yer axborot bazasini ishlab chiqishdi. Bugungi kunda 90 mingdan ortiq yerdan foydalanishlar to'g'risidagi ma'lumotlar bitta joyda mujassamlashtirildi va bu bo'yicha ma'lumotlar fuqarolarimiz olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Endi bu tizimda biz nafaqat o'sha yerdan foydalanuvchilar, balki yerdagi 8 toifasidagi ma'lumotlar barchasi shu ma'lumot bazasida shakllantirilgan. Masalan, o'sha hozirgi kundagi yerdan zaxira yerlar yoki vaqtinchalik foydalanmasdan turgan yerlar, o'rmon fondi yerlari, suv fondi yerlari, aholi punkti yerlari va shu jumladan qishloq xo'jaligi yerlari ham shu ma'lumotlar bazasida shakllantirilgan. Geoportalning yana bir qulay imkoniyati shundaki, oldingi va boshqa tashkilotlar geoportaliga nisbatan ma'lumotlar bazasining kengligi, shuningdek, deyarli barcha axborotlar ochiqligi hamdir. Bu yerda to'liq infratuzilma shakllantirilgan bo'lib, barcha hududlar kesimida, barcha tumanlar kesimida, ya'ni ma'lumotlarni bugungi kunda kunlik yangilanishi, haftalik yangilanishi boshqa axborot tizimidan ko'ra farqlanish joyi shunda. Yana farqi shundaki, yer resurslari to'g'risidagi barcha ma'lumotlar umumlashtirilgan holatda o'sha bizning yer axborot bazasida shakllantiriladi. Qayd etish joiz, ayni vaqtda yer axborot tizimi geoportalda 168 ta tuman va shahar bo'yicha 90 mingdan ortiq yerdan foydalanuvchilar hamda ularga tegishli 1.1 milliondan ortiq kontur ma'lumotlari bazasi shakllantirilgani ham aniq va ishonchli ma'lumotlar olish imkoniyatini vujudga keltiradi. Yana bir yangilik jihati ishga tushirilgan ushbu portalda bo'sh yer uchastkalari to'g'risidagi ma'lumotlar ro'yxati shakllantiriladi. Va ushbu ro'yxat alohida ushbu portalda xaritada alohida ranglar bilan aks ettiriladi. Bu esa yuridik va jismoniy shaxslarni bugungi kunda qishloq xo'jaligida fermerlik faoliyatini amalga oshirishda, bundan tashqari investorlarni yerga oid bo'lgan ma'lumotlarni bevosita onlayn olish imkoniyatini yaratadi. Ushbu ma'lumotlarni yer.geoportal.uz sayti orqali kirib ochiq foydalanish mumkin. Bir so'z bilan aytganda bu kabi yangiliklar barcha uchun, ayniqsa yer bilan tillashib ishlovchi mirishkorlar hamda quruvchi va tadbirkorlar uchun yaxshi dasturul amal desak mubolag'a bo'lmaydi.